Yopiga qo'yapman. Qadrdon opa, пылесос zo'rlari ko'rishinglar mumkin. Bu пылесос ni agar uy tozalaydigan bo'lsangiz, holingizda miqini so'qib oladigan nima bo'ladi. Вообще zo'rlardan narxlari juda ham arzon bo'lib ketdi. Ko'rishinglar mumkin. Холодильник larimizga 100 dollargacha aksiya e'lon qilinibdi. Narxlari вообще dahshat. Aka, обзор ni qiling. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Muzlatgichlarimizga mega chegirma e'lon qilingan. Ko'rishlaringiz mumkin, eski narxi 8 million 580 ming bo'lgan холодильник larimiz 7 million 750 ming so'mdan bo'lib ketgan. 6 million 650 ming so'm, 7 million 300 ming sotilgan холодильник larimiz, 4 million 400 ming sotilgan холодильник larimiz 4 million 100 mingdan bo'lib ketgan. Endi aka, biznes 556 promo kodi yaratdik. Bizni promo kodimizdan kelganlarga necha puldan qilib berasiz? Artel brendiga tegishli 434 modelimiz No Frost bo'ladi. Motorlari invertor motor bo'ladi. Motorlariga 10 yil garantiya, o'ziga esa 3 yil garantiya. Biz tomonimizdan yana 3 yil qo'shimcha garantiyasini 6 beramiz. yil bo'lyapti garantiya. 6 yil garantiyali bo'lyapti. Ko'rishlaringiz mumkin modellarni. Juda ham chiroyli chiqarilgan dizaynerlari. Havo orqali muzlatadi, qirov qilib yubormaydi. Qo'yilgan har bir mahsulotni qotirib, tosh qilib tashlamaydi. Свежий holatda ushlaydi. Go'sht yoki qatiqni bitta joyga qo'yadigan bo'lsangiz, hidi bir-biriga urib ketmaydi. Aka, 100 ga 100. Mana shunga dil ketdi. Aka, mana shunga necha pul скидка qilib berasiz? Meni nomimdan promo kodimdan kelganlarga. Narxi ko'rib turganingizdek 6 million so'm. Agarda sizni obunachilaringiz sizni promo kodingiz orqali keladigan bo'lsa, 6 millionlik холодильник imizni 4 million 950 ming so'mga berib yuboramiz. Voy dod, ajoyib, qadrdonlar, ko'rishinglar mumkin. Вообще zo'ridan. Bu yerda hammasi холодильник va boshqa narsalar emas. Выбор juda ham katta. Manzilga kelib o'tamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumanidan bo'lyapti. Yonida Bo'jay metani bor. Bo'jay metani shundoqqina yonida Texno baza. Ajoyib. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqib olasizlar.